لك السلام عليكم اكا ديجا شكرا لك زكا اكا بس انا قال لك كامي تبعو شكرا لك بدر عزيز بوتلارني كورسات قويدم بوت ايش نوت مرا اكا ايش داكا كوب كار قزغات قال لك بر نما ديغي دوبن اچلاك كوب كار چلاك اكا اوچو فادغان اكا لگد كتر اما كلمه أعزك خانة ولا بقى؟ يا أخي روح ما يعني طول ما كنا كم بقول يعني بقول لك كذا. وأنت قاعد بعشرة بعشرة وعشرين عام وشين؟ وين عشرين وعشرين وشين؟ نعم. فابس؟ تاني قال له وصل بعمر فابس ما عندك. ما دي دشلار قام ماتس. شنده طول من كل نهار. ويشلار كوبن كويوسون. ساستا بلن شيء غامس. رامت بعمر فابس دي قال. رامت. ما شو سرجان دوستمز شيجين رامت شيجي بيش. بتا لايك دي بوين. بتا لايك. ماشا كامز دي بوغن طولو انگن نوتر ات كامز شو كامزا ماشا طولو انگن لار بر يزلار نگرس بولا بولار باش باش بسن اين امان دلاري شو دي بسن خفتر لنگ عشق لنگ توي لنگ بير بس اين ام قرا قزل وطن قرا بوب عيرس خاندان اکامز خاندان دکتر کویدار بوسن
ishlariga omad nasib qilsa, tug'ilgan kun muborak bo'lsin. Barchasini boshiga bosh qo'yib yursin. O'zbekiston vatanimiz tinch bo'lsin, gullab yashnasin, sog'likdan bersin. Biz pillem qo'shgani bilan o'sha qarz bolalarimizni qulatini ko'rsin, boshlarini qulatsin. Doimo baxtli bo'lsin. Rahmat. Rasmi bu nima deng? Endi bu xonadonga gapirsak juda quruqlab sutka gapirishimiz kerak. Pelijon, endi biz pelle deymiz, atqam, atqamdan yuzga kirsin. Qo'shqani bilan qo'sha qarisin, bola chaqasini huzurini ko'rsin. Eng yomon kunlari mana shunday to'ylar bilan o'tsin. Hammamiz mana shu yerda yaxshi niyatlagan og'aylarda hammasi sog' salomat bo'lsin. Dunyomiz tinch bo'lsin. Doim to'y ustida uchrashaveraylik. Rahmat. Baseball. Sağlık salamat. Eng birinchi hammalarga sağlik tilayman. Sağ bo'ling, salomat bo'ling. Hamisha to'g'ri yaxshi kunlar bo'lsin. Men bugun Baqaniya sabab atqam bo'lib kelyapman. Kimlarga qilsin, nasib bo'lsa. Rahmat. Mana. Kelin bilan qo'shib qo'yasin. Alloh baxtiga sog' salomat bo'lsin. Hamisha to'g'ri yaxshi kunlar bo'lsin. 50 yillik olib turay nasib bo'lsin. Hamisha to'g'ri kelay. Qam to'g'ri nima deysiz? Tijani qo'lim kuni tarku. Kimlarga kirsin? Qam to'g'ri. Qarbaka. Qo'b yashang, baxtli bo'ling. Uzoq umr ko'ring. Onasi endi bugun qissa bo'l. Uxlamay chiqsaydi deng. Ha, mohla aytmadim. Mohla uyda da. Aytmasdan men aytdim. Qamiz bilan hammasi. Qola qo'xtarman. Bu qola qo'xtarni hech kim bilmaydi. Uni ichida bo'lar o'sha. Kechasi. Ha, shular kechani bilmaydi. Shu asosda bitanni bitirdim. Mana ko'chava, shurva, mish qilib qotdilar. Yeah.
I'm not the one who's running out of time.
o'xtamaganmiz, yurchamiz ko'rsatdi. Salmo xola, siz nomad. Ha, xush, yo'q, xush. İnamdı iyi kincası. Söz o var, uktan boğa geçin. Uktan boğa. Ha bu. Uktan boğa iki az söz. Assalamu aleyküm. Yeah.
bo'lib ketgan. Bizga kirgan bollaringning boshiga sog'-salomat bo'lib kulib, bollaringga sizga bu omonat. Doim mana shunday boshing qo'ylarda rahmat deb aytasman. Ustoz ko'ziga yosh otgan. Yangam bilan qo'shaqari. Boburni qulidan tiqa ayirmasin. Rahmat. Hayg'i qaratdi bolasi. Sizdaku. Qaratdin zotlari ko'payib yordam qilasanda u dedingmi? Shunaqangi otlarning zotlarining hamisha qilib ikkamiz o'ynab qilib yemishib qayib qilsam bo'ladi. Rahmat, rahmat, Belijon, rahmat. Ustoz g'aram meni. Rahmat. Hammasi bor chiqaman bundan keyin. Botirib ali. Qiz meni ustozim. Mamarvo aytib ketgan. Mamarvo meni akam rahmat, akam. Nasibda yaxshi. Siz sunnat bo'lmaymi? Yo'q, men ali, ali. Ali aka, siz ayting. Bo'pti, bolalar rahmatli mana men akoga tutindim. Laykni bosamiz bular. Allohimiz uchun. Botir bular. Ha, tamam. Rahmat. Utombod qanday o'tyapti bayram? Shoshilmanglar. Mana Ulug' akamiz keldi. O'tasan. Ulug' akaning gapini eshitaylik bo'ldi. Bu nima deydi? Boni gapini. Qani qani. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar, muxlislar. Suroch studiyasi kanalini ashaddiy muxlislari mana Qashqadaryo qamashi. Original otbozlar, chavandozlar, hammasi, qopizlar, damachilar, kamachilar, hammasi o'tar.
Ulu başı fakat ya kılmetler. Sen yaptın. Ya falan o. Fakat ulu başı udar buladı. Süreç ondan da udar buladı. İkâhı bitti udar mısa kandı buladı. Katta rahmet olsun. Hiç kandı. Kamçılık. Zor. Uçtan bu. Şey zor bak. Rahman Assalamu Aleyküm. Yana bir var. Aziz mehmanlar, mezgallar. Kaşkadır yalnızdı. Kamaşı elimizde bir közgü görünme yiğit var. Atkan canlı bugün tolunun güneyken. Lakabı Pele. Özeyen Pele'ye okşaydı futbol çünkü. Tolunun günü bile tavrı beyimiz umru uzak olsun. Kedim bile koca bağızın. Farzatlarının rahat farahatını görün. Toylar kılıp yüzlerge kirebiyorsun. Daim işlerge omad dileyemiz. Yeni bana şu Atkan Can'ın tavrıyla şükür. Nereden ola çıkın? Kurban doğumun açılar. Bana birlikemizde tuğla konu çöreli öttü. Bana oğlum yerken başı Davran Papız ve Kulpkar Çöpan'ı yerkenimiz var. Birlikem. Üç yaş mı? Numarak bulsun. Bunların bu yaşları üç tazın kursun. Niye? Oradan yaman mehmanlar giyen. Yaqqodam. Tanıştırıp ötdiniz. Yaqqodam. Qashqadaryodan qori Yaqqo Navruzdi. O'zbekistonning vaqtini chaqdi bilan muzoma uzoq. Mana mana shu akamiz bo'ladi. Akam bo'ladi. Mana aytaman. Meni akam bo'ladi. Ellagan xonalarda. Yaqqodam. Muzoma uzoqim. Akalarımız için bitti. Like basıştığını unutmayınız azizler bana. Evet, tovazlarımda. Tovazımız bana. Karışık. Rahmet. Thank you.
Siz ağzıma darmadı, kalmadı oynama darmadı. Yurt ayrılığı bakmaysa, ben yaşama zaman varmadı. Siz ağzıma darmadı, kalmadı oynama darmadı. Yurt ayrılığı bakmaysa, ben yaşama zaman varmadı. Oyna oyna gül bari, yanana oyna gül bari. Aşka boyun ne duydun, yanana oyna gül bari. Thank you.
siz birinchi pichoqsiz shunday bo'lsangiz. Tabriklaymiz. Ha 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 ha